assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar aziz birodarlar bizning najot yo'li nomli ko'rsatuvimizga yana xush kelibsiz bilasizlarki ko'rsatuvlarimizda muqaddas yozuvlardan ya'ni injilning yuhanno bayon etgan xushxabaridan iso masih borasidagi haqiqatlarni o'rganishni boshlagan edik oldingi ko'rsatuvimizda iso masihning abadiy hayotligi va unga iymon keltirgan har kim hukm qilinmay abadiy hayotga ega bo'lishi haqida sizlar bilan suhbat qilgan edik bugungi suhbatimizda ham sizlar bilan Yohanno bayon etgan xushxabarning 4 bobini o'rganishni davom etamiz qadrli do'stlar aziz birodarlar o'ylaymanki oramizda suvga tashnalik nimaligini bilmaydigan chanqab suv ichmagan kishi bo'lmasa kerak suv biz uchun juda muhim bo'lgan ichimliklardan biridir inson suvsiz uzoq vaqt yashay olmaydi shu bois suvning ahamiyatini bilmaydigan uni qadrlamaydigan kishi yo'qdir deb o'ylayman shunday ekan bugungi ko'rsatuvimizda sizlar bilan biz insonlarning nafaqat tanamiz uchun vujudimizning suvga bo'lgan ehtiyojini tashnaligini boshdan kechirib qolmay inson hayotida bo'ladigan ruhiy tashnalikning ruhiy chanqoqlik ham borligini aytib o'tmoqchiman xudoning haqiqatlaridan ana shu ruhiy tashnalikka suvsizlikka ruhan chanqoqlikka bo'lgan javobning qayerdaligi borasida bugun sizlar bilan so'z yuritamiz balki ba'zilaringiz ruhiy chanqash yoki ruhan tashnalik nima bo'lishi mumkin deb so'rashingiz mumkin albatta biz vujudimiz uchun kerakligicha suv yetishmaganda chanqash nimaligini boshdan kechirganmiz bunday holat biz uchun tanish chanqog'imizni bosish uchun darhol suv ichamiz chunki tanamiz uchun suv juda muhimdir ammo ruhiy tashnalik <ruchan> ruhan chanqoqlik deganda nimani tushunish mumkin deb ko'plar so'rashi mumkin ko'pincha biz ruhiy tashnalikni ruhiy hayotimizda bo'ladigan qurg'oqlikni qalbimizdagi ruhan chanqagan ahvolimizni balki o'zimiz bilmayotgandirmiz ammo tanada yashayotgan har bir odamning suvga bo'lgan ehtiyoji tashnaligi bo'lganidek inson albatta ruhiy tomondan ham tashnalikni o'z hayotida his qiladi chunki xudo bizni yaratganda faqat tanaviy odam qilib yaratmagan u bizni ruhiy borliq qilib yaratgan shu bois qalbimizda ruhiy ochlik ham tashnalik ham bo'ladi ammo uni ba'zilar biladi boshqalar esa shunchaki ichki tushkunlik zerikish yoki qalbimda de, qandaydir bo'shliq bor nimadir bir narsalarga bo'lgan istak bor deb o'ylaydi qalbim har doim nimanidir izlaydi ammo hech narsa uni to'ldira olmaydi deydigan ana shunga o'xshash holatlarni boshidan o'tkazadigan kishilar juda ham ko'p nima uchun chunki biz qalbimizdagi bo'shliqni ana shu ruhiy tashnalikni boshqa narsalar bilan to'ldirishga intilamiz ya'ni o'ylaymizki qalbim nima uchun hech tinchlanmaydi huzur topmaydi masalan yaxshi o'qishlarga kirib o'qisam yuqori darajadagi bilim olsam o'qish tugaganidan keyin yaxshi kasbni egallasam deb orzu qilamiz ammo qachonki ana shu istagan o'qishimizni tugatib orzu qilgan kasbimizni egallaganimizdan keyin ham yana qalbimizda boshqa narsalarga bo'lgan istak paydo bo'ladi yoki kimningdir istagan narsasi boy badavlat bo'lish katta narsalarga erishish yoki obro' e'tibor qozonish hammaga nomimni tanitsam deb orzu qiladi mudomiki qalbimizda nimadir oldinga qarab talpinib nimagadir erishishga intiladi ammo o'sha intilgan narsamizga yetganimizda ham yana qalbimizda tashnalik bo'shliqni his qilamiz va ko'nglimiz yana boshqa narsalarni qumsaydi agar bu narsalarni chuqur o'ylab tahlil qiladigan bo'lsak qalbimizda ruhiy tashnalik ruhiy izlanish borligiga amin bo'lamiz shu bois har doim suvga tashna bo'lganimizdek qalbimiz yaratuvchi bilan munosabatga chanqaydi tashna bo'ladi matto bayon etgan xushxabarda ana shu izlanish haqida tashnalik haqida shunday so'zlar bor mattoning xabari 5 bob 6 oyatda iso Masih shunday degan edi adolatga tashna bo'lganlar baxtlidir chunki xudo ularni qondiradi aytayotganimizdek bugun biz nimalarga tashnamiz qanday tuyg'ularga chanqaganmiz kalom aytadiki aslida ochu chanqoqlar baxtlidir chunki ularni xudo qondiradi haqiqatdan qalbimizda ruhiy chanqoqlik ruhiy tashnalik bo'lsa yaratuvchimiz xudo bilan bo'lgan munosabatga chanqoqlik Shuni izlash bizni baxtiyor qiladi chunki xudo bizning ana shu ruhiy tashnaligimizga javob beradi keling muqaddas yozuvlardan ya'ni injilning yuhanno bayon etgan xushxabaridan o'rganishni davom etaylik o'sha davrda ya'ni isoning davrida samariyalik bir ayolning o'zining ruhiy izlanishlarining ruhiy tashnaligining javobini qanday qilib topgani borasida muqaddas kalomdan o'qib o'taylik keling yuhanno bayon etgan xushxabar to'rtinchi bob 1 oyatidan o'qiylik iso yahyodan ko'ra ko'proq odamlarni daryoda tavba qildirib shogird orttirayapti degan xabar farziylarning qulog'iga yetib bordi vaholanki isoning o'zi emas shogirdlari xalqni daryoda tavba qildirar edilar iso buni bilib qolgach yahudiyani tashlab yana jalilaga ketdi iso yo'l yo'lakay samariyadan o'tishi kerak edi shunday qilib u samariyaning Samar sihar degan shahriga keldi bu shahar yoqubning o'g'li yusufga bergan yeriga yaqin edi yoqubning qudug'i ham o'sha yerda edi iso yo'l yurib charchagan edi quduqning yoniga o'tirdi taxminan tush payti edi shu vaqt samariyalik bir ayol suv olgani kelib qoldi iso unga menga ichkani suv ber dedi isoning shogirdlari esa ovqat sotib olish uchun shaharga ketgan edilar samariyalik ayol sen yahudiy bo'lsang men samariyalik ayol bo'lsam qanday qilib suv so'rashga jur'at qilding dedi chunki yahudiylar samariyaliklar bilan aloqa qilmaydilar bundan nimani ko'ramiz iso masih jalila atrofiga qaytadi u yo'l yo'lakay samariyadan o'tishi kerak edi samariya yahudiya bilan jalila hududining o'rtasida joylashgan yer edi yahudiylar ya'ni ibroniylar samariyaliklar bilan aloqa qilmasdilar sababi yahudiylar samariyaliklarni haqiqiy ibroniy yahudiy xalqidan deb hisoblamasdilar chunki samariya begona xalqlar bilan chatishib ketgan va shuning uchun ba'zi diniy urf odatlarni ham to'liq bajo qilmasdilar buning natijasida butun isroil ikki bo'lakka bol, samariyaliklar va yahudiylarga ajralgan bo'lib ular bir birlari bilan yaxshi muloqot qilmas edilar bunday vaziyatlarga bizning yurtimizda ham boshqa mamlakatlarda ham turli toifa yoki qabila insonlari orasida bo'ladigan munosabatlarda duch kelishimiz mumkin masalan ma'lum bir toifa kishilar boshqa toifadagi kishilarni mensimaydilar muloqot qilishni ham istamaydilar ya'ni biz eng toza toifadanmiz <in> eng yaxshi avlod nasllaridanmiz mana bu toifadagilar esa yod millatlar bilan begona xalqlar bilan aralashib ketgan ular bizdek sof emaslar dedilar <in> va shuning uchun bir urug' insonlar boshqa urug'dagi insonlar bilan bordi keldi qilishni xohlamaydilar ularni pisand qilmay turli xil nom qo'yib ataydilar xuddi shunga o'xshab bu yerda ham yahudiylar samariyaliklarni nazar pisand qilmas edilar negaki samariyaliklar sof yahudi emas bizning diniy qonunlarimizga ham to'liq itoat qilmaydilar va shuning uchun ular bilan muloqot qilmaymiz derdilar ko'pincha yahudiyadan shimolda joylashgan o'lkalarga borish uchun xalq har doim yon tomondan aylanma yo'l orqali ya'ni samariyadan, samariya'dan to'g'ri o'tmay boshqa yo'l bilan o'tib ketardilar ammo nimagadir iso masih shu topda samariyaning ichidan o'tishga qaror qildi sababi nima sababi samariyada iso masih o'zining haqiqatdan masihligini, xaloskorligini faqat yahudi xalqining xaloskori emas boshqa millatlar uchun ham kelgan xaloskorligini masihligini ko'rsatishni istadi chunki faqatgina yahudiylarning orasida emas samariyada ham ruhan och bo'lganlar ruhan chanqaganlar tashna bo'lgan haqiqatni izlaydigan odamlar bor edi ularning biri ham samariyalik ayol edi iso nima qildi samariyaning sihar degan shahriga keldi o'sha shaharning chekkasida joylashgan bitta quduq boshiga keldi shu payt isoning shogirdlari ovqat sotib olish uchun shaharga ketgan edilar iso yo'ldan charchab quduq yonida o'tirganida tushlik payti samariyalik bitta ayol quduq yoniga keldi odatda kunning bunday issiq soatida odamlar suv olgani chiqmasdilar ertalabdan yoki kechqurun havo salqinlaganida quduq yoniga suv olgani kelardilar ammo o'sha ayol tushlik payti hech kim yo'qligida quduq yoniga keladi quduq yoqub payg'ambarning o'g'li yusufga bergan yeriga yaqin edi shu quduq Yaqubning qudug'i deb ham aytilardi o'sha paytda iso quduq yoniga kelgan ayoldan nima so'raydi ichgani suv so'raydi ayolning javobi esa juda ham ajablanarli samariyalik ayol unga shunday dedi siz yahudi bo'lsangiz men esa samariyalik ayol bo'lsam qanday qilib mendan suv so'rashga jur'at ettingiz? nega desangiz yahudilar samariyaliklar bilan aloqa qilmaydilar ayolning so'zlariga e'tibor beraylik ayol iso o'zi bilan gaplashmasligini kutgan edi ammo ichgani suv so'raganiga juda ham ajablandi iso shu yerda o'zining cheksiz sevgisini ya'ni boshqa insonlar kabi bo'lmay barchaga mehr inoyatli ekanini marhamat va sevgiga to'la ekanligini namoyon qildi o'sha ayol samariyalik bo'lgani uchun uni rad qilmadi yoki nafrat qilmadi unga pisansizlik bilan qaramadi aksincha qabul qildi iso bergan javobini tinglaylik iso ayolga dedi xudo senga qanday inom bermoqchi ekanligini va sendan suv so'ragan odam kim ekanligini sen bilmaysan bilganingda edi o'zing undan suv so'ragan bo'lar eding va u senga hayot hayotbaxsh suvni bergan bo'lardi qarang iso nima dedi iso samariyalik ayolga o'zining kim ekanligini tushuntira boshladi isoning aytgan so'zi xudo senga qanday inom bermoqchi ekanligini bilsang edi ya'ni iso masih xudoning odamzod uchun bo'lgan ajoyib inomidir shuning uchun nima deydi iso men haqiqatdan xudo tomonidan yuborilgan yagona ehson ekanimni bilsang edi bilganingda o'zing mendan suv so'ragan bo'larding iso ayolga dedi xudo senga qanday inom bermoqchi ekanligini va sendan suv so'ragan odam kim ekanligini sen bilmaysan bilganingda edi o'zing undan suv so'ragan bo'lar eding va u senga hayot baxsh suvini bergan bo'lardi eski tarjimasida tiriklik suvini berar edi deb aytilgan iso bu yerda samariyalik ayolga o'zidagi bor bo'lgan hayotning qandayligini ya'ni samariyalik ayolning hayotidagi barcha muammolarini tashvishlarini yoki qalbidagi ruhiy tashnalikning javobi iso masihda ekanini anglatmoqchi edi ammo samariyalik ayol to'g'ridan to'g'ri tuğru, iso berayotgan ruhiy javoblarini ruhiy haqiqatlarini avvaliga tushuna olmadi u nima deb javob berdi taqsir dedi ayol sizda suv oladigan hech narsangiz yo'qku quduq esa chuqur hayotbaxsh suvingizni qayerdan olasiz bu quduqni bizga bobokalonimiz yoqib bergan uning o'zi ham bolalari ham chorvalari ham bu quduqdan suv ichgan nahotki siz yoqubdan ham ustun bo'lsangiz samariyalik ayolning beradigan savollari haqiqatan biz ko'pincha beradigan savollarimizga o'xshaydi ko'pincha bilamizki yurtdoshlarimiz orasida iso masih haqida suhbat qilganimizda ular nima iso boshqa payg'ambarlardan buyukmi yoki boshqa payg'ambarlardan ajralib turadimi nima uchun biz unga iymon keltirishimiz kerak deb savol beradilar isoning bergan javobini eshiting iso ayolga shunday javob qaytardi bu suvdan kim ichsa yana chanqab qoladi lekin men beradigan suvdan kim ichsa abadiy chanqamaydi men beradigan suvdan ichganning vujudida buloq paydo bo'lib abadiy hayot sari jo'shib oqaveradi hazrat bu suvdan menga ham ber men ham endi chanqamayin va suv olgani bu yerga kelavermayin dedi ayol iso o'zining yoqubdan ham boshqa payg'ambarlardan ham farqliligini u ayolga tushuntira boshladi u nima dedi yoqubning o'zi qazib suv chiqargan ushbu quduqning suviga qaraganda men beradigan suv nihoyatda buyuk narsadir dedi iso nima dedi bu suvdan ya'ni bu quduqdan ichgan yana chanqaydi lekin men beradigan suvdan kim ichsa abadiy chanqamaydi men beradigan suvdan ichganning vujudida buloq paydo bo'lib abadiy hayot sari jo'shib oqaveradi iso masih beradigan suv abadiy suvdir u hayot hayotbaxsh suv u suvdan kim ichsa abadiy chanqamaydi ammo yoqubning qudug'idan ichgan ya'ni buyuk payg'ambarning qudug'idan kim ichsa yana chanqab qoladi bu so'zlarning asosida ruhiy ma'no yotadi ya'ni qandaydir yaratilgan dinlar hatto payg'ambarlarning o'rgatgan narsalari ham ruhiy savollarimizga javob topishga yordam bera olmaydi. qaysidir dinga ergashib qandaydir urf odatlarni bajarish va tartib tuzgunlarga amal qilish qalbimizdagi ruhiy tashnalikni qondirmaydi yana chanqamaydigan bo'lmaymiz u manbalardan ichgan kishi yana chanqab qoladi agar biz dunyodagi barcha orzu havaslarimizga yetish orqali qalbimizni to'ldirishga intilsak ham hamma narsaga ega bo'lsak ham baribir ichki dunyomizda huzur topa olmaymiz qalbimiz to'lmaydi har doim nimagadir tashnalik his qilaveramiz ammo iso beradigan suvchi iso masihga xaloskor va rabbimiz sifatida dunyoga kelgan va o'z jonini bergan muqaddas qonini to'kkan xaloskor sifatida iymon keltirganimizda uni qabul qilganimizda unda bor bo'lgan hayotga ajoyib hayotga ega bo'lamiz o'shanda ruhiy tashnaligimiz qonadi ayol isodan nimani so'radi bu suvdan menga ham bergin men ham boshqa chanqamay va bu quduqqa suv olgani kelavermay dedi nima uchun shunday dedi chunki ayolning qalbida ham ruhiy tashnalik bor edi u ham ana shu tashnalikdan azoblanib yurardi iso beradigan suvdan kim ichsa abadiy chanqamaydi u beradigan suvdan ichganning vujudida buloq paydo bo'lib abadiy hayot sari jo'shib oqaveradi iso bizga beradigan suv bizga qanday ta'sir qiladi faqatgina bu dunyoda bizga hayot berib qolmay faqat bu hayotga mansub bo'lish bilan cheklanmay abadiy davom etadigan hayotga yetaklaydi shu bois iso beradigan suvni olish unga erishish isoni Rabbimiz va xaloskorimiz sifatida qabul qilish juda ham muhimdir shu bois iso samariyalik ayolga nima deydi agar xudo senga beradigan inomini bilsang edi senga hayot beradigan hayot hayotbaxsh suv beradigan meni tanisang eding unda o'zing suv so'ragan bo'larding dedi dovud payg'ambar ham qalbidagi ruhiy tashnalik borasida ko'p marotaba aytgan edi keling uni o'qib o'taylik zabur sanolarida dovud payg'ambar shunday deydi kiyik hansillab talpinganday suv irmoqlariga ey xudo jonim ham senga talpinadi jonim tashna xudoga barhayot xudoga qachon borib uning huzurida hozir bo'laman ey jonim nega bunday tushkunsan nechun ichimda g'ashlik qilasan xudoga umid bog'la ha men yana xudoga shukr aytaman undan kelar menga najot ko'rayotganimizdek dovud payg'ambarda ham ruhiy tashnalik ruhiy chanqoqlik bor edi u nima deydi kiyik oqar suv irmoqlariga talpingandek, ey xudoyim jonim senga talpinadi nima uchun chunki barchamiz har birimiz xudo tomonidan ruhiy borliq qilib yaratilganmiz shu sababdan qalbimizda xudoyimizga bo'lgan talpinish bor yaratuvchi xudoyimiz bilan yaqin munosabatda bo'lishga istagimiz bor ammo biz boshqa narsalar bilan qandaydir dinlar bilan diniy qonun qoidalar orqali yoki dunyodagi narsalar bilan ana shu tashnaligimizni ichki dunyomizdagi chanqoqligimizni qondirmoqchi bo'lamiz ammo buni faqat xudoning o'zigina to'ldira oladi bizga ana shu munosabatlarni tiklashga halal beradigan gunohlarimiz bor gunohlarimiz natijasida yaratuvchi xudoyimizdan ayrilganmiz ammo o'sha ayriliqdan o'sha jarlikdan o'tish uchun bizga haloskor kerak qilgan gunohlarimizning evazini to'laydigan qurbonlik qo'zisi kerak o'sha muqaddas qonni muqaddas to'lovni berishga esa iso masih xudoning yagona abadiy kalomi azaldan o'z bag'rida bo'lgan abadiy so'zi xudo bilan bir bo'lgan iso masih osmondan yerga keldi o'z jonini qurbon qildi o'sha yo'qolgan munosabatlarni tiklash uchun muqaddas qonini to'kdi bizga xudoning o'sha hayotbaxsh suvini abadiy hayotini berish uchun o'z jonini qurbon qildi muqaddas qonini to'kdi iso masih o'ldi va ko'mildi uchinchi kuni esa yana qaytadan tirildi shu bois ham iso masihga xaloskor sifatida masih sifatida osmondan tushgan rab sifatida ishonganimizda uni qabul qilganimizda biz iso masihning o'zimizga beradigan hayot hayotbaxsh suviga ega bo'lamiz u suv ichimizda abadiylikkacha davom etadigan hayot bulog'i bo'lib qoladi samariyalik ayol kabi bugun siz ham tashnamisiz abadiy hayotga ega bo'lishni istaysizmi balki siz ham charchagandirsiz dunyo bilan ham boshqa narsalar bilan ham qalbingizdagi bo'shliqni to'ldira olmagandirsiz u holda bugunning o'zida hayot bulog'i bo'lgan hayot hayotbaxsh suv beradigan iso masihga keling undan to'yib qoniqishlaringizni tilayman qadrli yurtdoshlar aziz birodarlar rabbimizning barakalari marhamati sizlarga yor bo'lsin kelgusi ko'rsatuvlarimizda Yohanno bayon etgan xushxabarning 4 bobini yana sizlar bilan o'rganishni davom etamiz endi esa rabbimizning osoyishtaligi barchangiz bilan birga bo'lsin deyman va sizlar bilan xayrlashaman xayr salomat bo'linglar